Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlarimiz. Yana navbatdagi xaridimiz shunday zo'r итальянский золото miz bo'ldi. Bular eng trenddagi modellarimiz, 2026 ning modeli, dorikali modellar. Ertalabki kechagi ham xayrli klientim. Kuning bilan savdo zo'r bo'ldi, opam. Bugun ham, xudo xohlasa, yana savdomizni ochib beryaptir, ajoyib narsalar olyaptir. Kelinlarni подарка larni endirib turibdi. Xizmatlar do'ndirib turgan o'xshaydi, opa, kelinlar. Ajoyib, eng so'nggi O'qishlardan bitiryapti. Ana o'qitib ham turibdi opam kelinlarni. Baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin, oldingizdan yana xizmat etaversin, do'ndirib do'ndirib kelinlar. Sana da omad, qo'sha qarib, ishlaringizni rivojini berib yuraversin. Amin. Navbatdagi xaridimiz shunday zo'r итальянский цепочка miz bo'ldi. Цепочка miz, brasleti, komplekti, hozirgi trenddagi modelimiz bo'latirlar. Yana o'sha narxlarda ajoyib etib berdik. Doimiy mijozim. Rahmat. Necha yillik. Nega shu eski narsalarimdan to'yishdim, toza moda olyapman. Shuni boshida chiqqan vaqtimda 7 millioncha so'mga oldim. Mana hozir 11 milliondan ziyod pul bo'lib turibdi. 11 million 240 ming bo'ldi. Yani Bu shuni ko'na narsalarimni topshirib, yangi modada 2026 yil modada olyapman. Rahmat, Yulduz opa. Omad. Orqangizdan. Eng so'nggi modadagi narsalarni olib turibdi singlimiz. Avvalda bulardan 20 millionga olgan narsalar bilan 42 million 800 ming so'm. Buni ham 7 millionga oldim deb turibdi. Уже 11 million 240 ming bo'lgan. Hozirgi kunda minib turibdi narxlar, ajoyib цена da. Buni ham скидка narxlarida berildi, bu narsalar ham arzon etib. Bizada baribir garantiyalari yoziladi, yani shunday turib. Yana ulg'aytiraman deganda ham ulg'aytirib olishim mumkin. Omad. Ishlaringizga omad. Undan ham yaxshilarni yetirsin. Navbatdagi xaridimiz shunday gurmetimiz bo'ldi. Buni kim oldi, a? Tursunay opam, eng hazilkash hoji. Eng zo'r klientim. Hammani kuldirib, necha odam bo'lsam настроение sini tiklab ketadi hamisha. Hayitdan hayitga yetirsin. Скидка ga ulgurib qoling deb yugurib ketdi kech bo'lishiga qaramasdan. Yoqdimi? Rahmat, Yulduz, Xudoyim to'ylaringda qaytqay. Bundan ham ulug'larini olavergan. Sen vaqt keltirman-ku sendan. Aytaverganman yana. Omad. O'tgandan brasletlarni olib keldilar. 1 million 150 mingdan kelib turibman. Shunday yaxshi zo'r narsalarni ketib yotdi. Hamma hayitda zo'r foydalanib qolyaptir скидка dan. Omad. To'ylarga taqish nasib etsin.